O'zbekiston Respublikasi Bank Moliya Akademiyasida Koreyaning yetakchi oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda bank va moliya sohasidagi yangi tendensiyalar mavzusidagi xalqaro konferensiya o'tkazildi. Mahalliy mutaxassislar va xorijiy ekspertlar global moliya tizimini rivojlantirish masalalarida fikr almashdilar. Raqamli iqtisodiyot davri bank moliya tizimida ham ilmiy salohiyatni kuchaytirish, yetuk kadrlarni tayyorlashni talab etadi. Shu nuqtai nazardan xalqaro konferensiyada ham Koreyaning ayni sohadagi nufuzli ta'lim muassasalari olimlari va o'zbekistonlik amaliyotchi mutaxassislar bank moliya tizimi xodimlari bilan moliya sohasida jahon andozalarining eng maqbul jihatlarini qo'llash, zamonaviy ish yuritish usullari haqida fikr almashdilar. Our services in the banking services. Bizning bank servislarimiz platformaga asoslangan xizmatlardan iborat. Avvallari ko'pchilik naqd puldan foydalangan, bugunga kelib esa aksariyat odamlar onlayn xizmatlar, bank kartalari yoki boshqa to'lov shakllaridan foydalangan holda to'lovlarni amalga oshiradilar. Shuning uchun biz turli to'lov platformasiga asoslangan xizmatlarni tartibga solish, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish, ma'lumotlar monopoliyasi masalalarini tartibga solish haqida o'ylashimiz kerak. Bugungi konferensiyada biz platformalarga tegishli tartibotlar va moliyaviy sektorlarni yaxshilashimiz haqida muhokamalar olib boramiz. Eng muhim omillardan biri bu raqamli texnologiyalardan foydalanish. Bunday xizmatlarning xavfsizligini ta'minlash, iste'molchini himoya qilish muhim. Raqamli iqtisodiyot yordamida bunga erishish mumkin. Bu sohada yetakchilik qilayotgan xorijiy tendensiyalarni mamlakatimizda keng qo'llash, taklif va tavsiyalar asosida ba'zi muammolarni hal etish yo'llari ko'rib chiqildi. Biznes samaradorligini oshirishga ko'maklashish, xizmat sifatini oshirish, shuningdek, oliy ta'limda hamkorlik va o'qitish tizimini takomillashtirish bo'yicha takliflar berildi. Bank rivojlantirish bo'yicha biz shu uchta soha bo'yicha o'z takliflarimizni beramiz. Birinchisi bu raqamlashtirish bo'yicha, ya'ni hozirgi tendensiyada bu bank korporativ mijozlarga va jismoniy shaxslarga ko'rsatiladigan bank xizmatlarini qanday qilib raqamlashtirish va bunda kiberxavfsizlik ishlarini olib borish to'g'risida birinchi taklifimiz. Ikkinchi taklifimiz kichik va o'rta biznesni moliyalashtirish bo'yicha yangi usullarni taklif qilamiz va uchinchisi compliance tizimini rivojlantirish bo'yicha. Muloqotlar mobaynida ilmiy tadqiqotlar va rivojlanish strategiyalarining natijalari ishtirokchilarning diqqat markazida bo'ldi. O'zaro hamkorlik uchun yo'l xaritalari belgilab olindi.